Video registrator qo'yilgan. Zavodskiy. O'ziniki monitor. Ha, motori buniki, motori 1.8 mi? Mana motor. Metan qo'yilgan, 100 talik balon, 4-chi pokoleniya. Holat juda ham yaxshi. Aka, buni kraskasi radnoy. Radnoy kraska. Bir tomchi kraskasi yo'q. 40 ming yurgan. 40 ming yurgan. O'zini probegi. 2019. Narxi. Narxi 145, kambo kelishamiz. 145 kelishlardi. Bozor bir narsa qilib so'radimi aka? Bozor 130 so'radi. 130 so'radi. Kambo bor, ozgina qo'shsa ketadi. Ha, shuni. Juda ham ikkiroqdan ziyod ekan. Yil 2010 ekan-a? Bolalar yaxshi. Narx qancha de, qanday deyapsiz aka buni? 73 kelishamiz. 73 kelishlardi. Bozor so'rayaptimi aka? So'rayapti. So'rayapti. Yaxshi. Qancha bo'lsa, qanchaga ozgina qo'shsak bo'ladi, savdolasak bo'ladi. Shu 73 bilan 70 ning o'rtasiga to'xtab qo'yamiz. Ha, ha, yaxshi. Kraskasi toza. Kraskasi javob. Egasini ham bo'lgan. Kilometr? Egasi bo'lgan. Bo'l, bo'l, ya. 22 ming yurgan aka, o'ziniki, ha? Ha, o'ziniki. Juda ham yaxshi. Benzinda gaz qo'yilmagan, gaz ko'rmagan. Bo'lgan egasi. Gaz ko'rmagan, ha bu? Yo'q, yo'q, gaz nima bo'lgan. Telefon nomerlar. Telefon nomerlar 93lik. 93lik. Internet 089 99 97. 99 97. Narxi qancha deyapsiz buni? 9000 deyapti. 9000 bo'lishimi? Bozor bir narsa qildimi? Kelishamiz. Bozor bir narsa so'rayaptimi? Ha, so'rayapti. Ha, yaxshi, yaxshi. Bozorni bilasan aka? O'sha yerda ham kasini ko'rishingiz mumkin, hurmatli tomoshabinlar, meniki. Damas markasi. 2010, 2.5 ko'rib yurgan. Kraskasi ozgina petnochasi bor ekan, kraska hisoblanmaydi. Zad nimasi shum? Yo'q. Shum yo'q. Javob. Shumga javob. Yaxshi. Motor moyi ish qanday holat? Yemaydi. Yaxshi. Narxi? 55 deyapti. 55 deyapsiz. Kelishlar. Kelishlar. Bozor bu narsa qilyapti, so'rayapti. 52 qildi. 52 ga bermaysiz. Yo'q. Yaxshi. 53 bo'lsa berasiz. Juda ham yaxshi. Telefon nomeringiz aka? 22 08 11. 122-08-11. Nech 99lik telefon qilishlaringiz mumkin. Bu shumka bo'lganmi emas? Bo'lgan. Mashina shuma izolyatsiya qilingan. Marhamat, shuma izolyatsiya qilinganlar siz so'ralarga so'raganlar uchun. Tomoshabinlar, mana xatirchi mashin bozorida inomarka. Mers. Mercedes, mana bunisini tushirib qo'yamiz, keyin ochamiz. Oh. Anaki. Holat yangi. Salon dedikilar, hali yangi mashina. Mana Nexia 2, toza Nexia 2 so'raganlar uchun marhamat. Yili 2013, yurgan kilometri 32 ming yurgan mana. Hurmatli YouTube tomoshabinlar, ko'rishingiz mumkin. Hali juda ham yaxshi holatda, yangi hali. Aka, buni kraskasi toza. Bolalar yaxshi qo'yilgan. Mashina tayyor holatda. Holat juda ham yaxshi. Narxi 70. 70 deyapsiz. Bozor so'rayaptimi? 68 so'rayapti. 68 so'rayapti. Yaxshi. YouTube tomoshabinlari, sizlarga xatirchi mashin bozoridan yangi narxlarni taqdim etamiz. Hurmatli YouTube tomoshabinlari, sizlarga iltimos, bu ikki safar sal uzrli sabablarga ko'ra Navoiy bozori chiqarmadik, albatta chiqaramiz. Marhamat, yangi narxlarni tomosha qiling. Hurmatli YouTube tomoshabinlari, Lada Vesta Cross. Lada Vesta Cross 2019. Cross 2 bu? Luks variant bu. Agbagrip sizinkalari bor, hammasi juda ham yaxshi holatda. Manaki mashin tashqi ko'rinishi. Vesta Cross. Bolalari ham yaxshi holatda. Yaxshi. Buni rangi xamleonmi buni aka? Xamleon, ha? Podagro sidinasi bor. Salon chexol radnoy, juda ham yaxshi ko'rinishda. Sistemasi juda ham yaxshi. Mana salondichi. Mana monitor, mexanik korobka, luk yo'q. Gazon poliklar qo'yilgan. Holat juda ham yaxshi.
Hala gidiyorum. Aka bagajda açıyoruz mu? Bagajda arkadan açıladı ha? Ha böyle böyle. Ha böyle bana. Metan gaz balon. 100 litrelik mi bu? 100 litrelik. Pakalini 4 bölüş gerek kardeş misin? Ha? Oho. Zapas kaysa ana borakan ana yaxshi holda. Juda ham yaxshi. Kraskasi qanday aka buni? Kraskaratno. Kraskaratno, ha? Ha, radno. Video registrator qo'yilgan. Zavodskiy. Zavodskiy o'ziniki, ha, monitor. Ha. Ha, motori buniki, motori 1.8 mi? Mana motor. Metan qo'yilgan, 100 talik balon, 4-chi pokoleniya. Holat juda ham yaxshi. Aka buni kraskasi radnoy. Radnoy kraska. Bir tomchi kraskasi yo'q. 40 ming yurgan. 40 ming yurgan. O'zini probegi. 2019. Narxi. Narxi 145, kambo kelishamiz. 145 kelishlardi. Bozor biror narsa qilib so'radimi aka? Bozor 130 so'radi. 130 so'radi. Kambo bor, ozgina qo'shsa ketadi. Ha, shunday. Juda ham yaxshi. Telefon nomeringiz aka? 91lik 253 253 0088 0088 aka bozoringiz bersin. Oq Lacetti yili 2010 holat juda ham yaxshi. Holat juda ham yaxshi mana. Bakoy faralar qo'yilgan. Mana key. Balon 100 talik, ha? Ha, 100 talik bo'ldi. 100 talik balon. O'zini balonlari ham juda yaxshi holatda. Mexki balon qo'yilgan. Yaxshi. Motor 1.8 mi, 1.6 shekil, 1.6. Monitor reduktor 3-chi pokoleniya. Salon. Rangi oq. Tak, salonlari holati juda ham yaxshi. Mashinalari. Mana key, birinchi pozitsiya. Bo'ldi, bo'ldi aka. Mana birinchi. Bo'ldi, bo'ldi aka. Birinchi pozitsiya. Bir zamon vatsiyas chiqaradi. Aha. Zamon vatsiyas qancha yurgan chiqaradi? Bo'ldi, bo'ldi. 2 kurikdan sal ziyodroq yuribdi ekan. 2 kurikdan. Mana key. Salonlar holati juda ham yaxshi holatda. Mana o'zini radnoychi hollari. Polik qo'yilgan. Mana key, polik bor. Bagaj ochiq yo'qmi? Holat juda ham yaxshi. Aka, buni kraskasi qanday aka? Oldi kapotda ozgina. Oldi kapotda petnachasi bor, ha? Yaxshi. Oldi kapotda petnachasi bor. Holat juda ham yaxshi holatda. Kraskasi toza deyapti, faqat kapotda ozgina petnacha bor ekan. Bolalar mayaqki, 3-chi pokoleniya zapaskasi. Bor aka. Ha, zapaskasi ham bor. Bagajda hech qanday odor yo'q mana holatli. Bemalol ko'rishingizmi? Radnoy germetiklari bilan turibdi mana. Aka, buni ikkurikdan ziyat ekan. Yil 2010 ekan, ha? Bolalar yaxshi. Narx qancha deb qanday deyapsiz aka buni? 73 kelishamiz. 73 kelishlardi. Bozor so'rayaptimi aka? So'rayapti. So'rayapti. Yaxshi. Qancha bo'lsa, qanchaga ozgina qo'shsak bo'ladi, savdolasak bo'ladi. Shu 73 bilan 70 ta o'rtasiga to'xtab qo'yaman. Ha, ha, yaxshi, yaxshi. Aka, telefon nomeringiz? Telefon nomeri 99. 99lik 376. 376 1001. 1001. Aka, bozoringizni bersin. Sağ bo'ling. Nexia 3 Mokur asfalt. Holat juda ham yaxshi, hali yangi. Mana key. Mashinaning holati. İkinci fazı sağlar mı? Mana mashinaning holati. Mokur asfalt. Mokur asfalt. Aka, balon mayaqki balonlar qo'ygansiz-a buni? Balonlar mayaqki? Bolalar mayaqki. Yaxshi. Biz ham mashinani olarasiz. Bo'l, bo'l aka. Bo'l. Yaxshi. Bo'l, bo'l, bo'l. Zo'r. Az. Sizlarchi? Bo'l, bo'l. Az. Motor 1.5 benzin. Avtomat. Avtomat korobka.
Juda ham holati yaxshi ekan. Salon. Gazon. Gazon polikdan yaxshidan qo'yilgan. Mana polik ko'rishingiz mumkin. Holat juda ham yaxshi holatda. Yangi. Salonga kirsangiz, salon hidi kelib turibdi. Mana. Salafan. Gazon polik qo'yilgan. Salafan. Avtomat korobka. Avtomat korobka. Rol qo'yilgan. Mana bu. Tak, endi buni qancha yurgan ekan bu? Tak, 22 ming yurgan ekan, o'rtoqlar, 22 ming, hali yangi. Juda ham yaxshi. Bagaj. Bagajni ko'ramiz. Bagaj. Mana ke bagaj. Agar hali gaz ko'rmagan mashin, faqat benzinda yurgan xolos. Zapaska hali tushmagan, mana zapaska. Mana hol juda ham yangi. Tak. 9.5 ming. Aka bunu. Kraskasi qanday aka bunu? Kraskasi toza. Kraskasi javob. Kilometr? Bo'ldi, bo'ldi, ya. 22 ming yurgan aka, o'ziniki, ha? Ha, o'ziniki. Juda ham yaxshi. Benzinda gaz qo'yilmagan, gaz ko'rmagan. Bo'lgan egasi. Gaz ko'rmagan, ha bu? Yo'q, yo'q, gaz qo'ymagan. Telefon nomerlar. Telefon nomerlar 93lik. 93lik. 089 99 97 99 97 narxi qancha deyapsiz buni? 9000 deyapti. 9000 bo'lishimi? Bozor bu narsa qildimi? Kelishamiz. Bozor bu narsa so'rayaptimi? Ha, so'rayapti. Ha, yaxshi, yaxshi. Bozoringiz bilasan aka. Hurmatli tomoshabinlar, marhamat. Damas rangi oq. Holati juda ham yaxshi holatda. Ko'rishingiz mumkin. Holati hamma tomondan ko'rinadi, manaki. Manaki holati. Manaki. Holatini ko'rishingiz mumkin. Tak, balonlar almashtirish kerak ekan, hali yana yurib beradi-yu, lekin almashtirish kerak ekan. Mana damas nechi? Tak. Chihol qilingan, lilolim qilingan, polik tashlangan. Holat yaxshi. Mana salon ko'rinishi. Manaki, ko'rishingiz mumkin. Chihollar bor. Manaki. Holat yaxshi. Mana chiholi. Manaki, ko'rishingiz mumkin. Buni ocharing. Mana bu bagaj ko'rinishi. Holat juda ham yaxshi. Okay. Metan qo'yilgan. Ana mana ko'rishingiz mumkin, metani bor. Xona. Metani bor. Aka, buni kraskasi qanday bo'ladi? Kraskasi narg eshigidan bo'ladi. Ha. O'rta eshikda. O'rta eshikda sal pastida boradi. Narg tomonda. U pitnochada u kraska kraska hisoblanmaydi. Qancha yurgan aka bu? 2.5 yurgan. Yili 2010. Mana berkasini ko'rishingiz mumkin, hurmatli tomoshabinlar, manaki. Damas berkasi. 2010, 2.5 yurgan. Kraskasi ozgina petnochasi bor ekan, kraska hisoblanmaydi. Zad nimasi shum? Yo'q. Shum yo'q. Javob. Shumga javob. Yaxshi. Motor moyi ish qanday holat? Yemaydi. Yaxshi. Narxi 55 deyapti. 55 deyapsiz. Kelishiladi. Kelishiladi. Bozor bu narsa qilyapti, so'rayapti. 52 qildi. 52 ga bermaysiz. Yo'q. Yaxshi bo'lsa beraman. 53 bo'lsa berasiz. Juda ham yaxshi. Telefon nomeringiz? 99lik. 99lik? 685. 685. 9031. 9031. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Katta rahmat. Oq Lacetti. Holati. Holati juda ham yaxshi holatda. Ahvol, holat juda ham yaxshi. Ko'rishingiz mumkin. Manaki. Bizda Lacetti so'ragan obunachilarimiz ham bor edi. Mana sizlar uchun marhamat, toza Lacetti. Tozasi. Ikkinchi pozitsiya ekan. Hozir ochib ko'ramiz. Mana holati juda ham yaxshi holatda. Bolalar o'zini radnoy bolani mana ko'rishingiz mumkin. O'zini radnoy bolalari. Eshitsam yopib turasizmi aka? Thank you.
Mana ikinci pozisyon. Lasetti. İkinci pozisyon. Tak. Çihol. O'zining radnoy çiholi. Ko'rishingiz mumkin. Pardalar olib qo'yilgan. Mana pardalari bor. Çihol radnoy o'ziniki. Polik bor. Polik bor. Mana kay. Holati juda ham yaxshi holatda. Shunka bo'lgan eshiklar shunkasi bor. Tak. Mana kay. Salon ko'rinishi. Holati juda ham yaxshi. Mana kay. Tak, buni kilometri. Tak, 149 1.5 kurg yurgan ekan. 1.5 kurg. Mana gaz bor. Bagaj ko'rishimiz mumkin. Eshiklar sumka bo'lgan. Mana bagaj holat. Bagaj holati ham juda ham yaxshi holatda. Metan gaz polik qo'yilgan. Arqalar ham sumka bo'lgan ekan. Mana sumka. Shuma izolyatsiya bo'lgan, zapaskasi bor. Holat juda ham yaxshi holatda turibdi. Şu mezilitsi maşını. Maşını polis şunka bo'lgan. Tak, motorunun holati. Mana motorunu ko'rishingiz mumkin. Holat juda ham yaxshi. Metan bor mana, metanni ko'rishingiz mumkin. 3-chi pokoleniya metan. 3-chi pokoleniya. Aka bunu yili necha aka bunu? 2013 ha? 2013. Kraskasi qayerda bor aka bunu? Krilosi bilan kapotini yuziga sepdi. Ha, chap krilo bilan, ya 10 krilo bilan kapot yuziga saldi. Unda strashni o'dar bo'lmagan. Yaxshi, tumankalar bor. Motor qanday aqo? Moy yemaydimi? Yo'q, moy yemaydi. Motor xadoy karobkasida muammo bo'lishi mumkin emas. Hammasi yaxshi, yaxshi. Kilometr 1.5 kurg yurgan. 1.5 kurg. Yili 2013. Bolalar holati o'zini bolalari. Ha. Aka buni narxi qancha deyapsizlar? 75 deyapmiz aka. 75 deyapsizlar, kelishlarmi? Bozor pul so'rayaptimi? 69 bermadim. 69 ga bermaysizlar. Yaxshi. Telefon nomeringiz aka? 122-08-11. 122-08-11. Nechi 99lik telefon qilishlaringiz mumkin. Bu sumka bo'lganmi emas? Bo'lgan. Mashina shuma izolyatsiya qilingan. Marhamat, shu mazilisi qilingan lasit so'ralarga so'raganlar uchun. Tomoshabinlar mana. Xatirchi mashin bozorida Ina marka. Mers. Mersi, Mercedes mana bunisini tushirib qo'yamiz, keyin ochamiz. Oh. Mana ki. Holati juda ham yaxshi holatda. Holatini ko'rishingiz mumkin. AMG Mark. Holat juda ham yaxshi holatda. Bolalar juda ham yaxshi. Bolalar holat juda ham yaxshi holatda. Ancha yurib beradi yana. Aka buni motor kapotingni bitta ochaylikda buni. Voy qo'limdan tushib ketdi-da voy. Qo'limdan tushib ketdi voy. Asta yopmoqchi edim. Mana bu. Bir kas bor. Ha, o'zining bir kas bor ekanda bu. Motor. Motor. Motor bo'ya yangi chiqqan klasterdan motordan ko'rasiz. Bu benzinmi, dizelmi bu aka bu? Benzin ha bu. Ya bu. 2-2 mi deyman motor buniki? Holat juda ham yaxshi, ko'rishingiz mumkin. Benzinda bu, gaz qo'yilmagan ha bu, adashmasam. Yo'q, benzin ha? Yaxshi. Tak. Salon. Holat juda ham yaxshi holatda, ko'rishingiz mumkin. Mana ki. Oho. Salon mana ko'rishingiz mumkin. Chihol qilingan. Marhamat, chihol bor. Chihollari bor. Avtomat korobka, korobka avtomat. Kruk gaz ikkasini so'raymiz qancha yurganini. Salon juda ham yaxshi holatda ekan. Luk yo'q ekan. Bu bagaj. Bagajni olamiz, bagaj. Aka buni bagajni o'chirasizmi aka buni? Bagaj. Ha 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 mayli. Ha mayli mayli. Aka buni kraskasi radnoy. Kraska radnoy, mexanik balon bor.
Kara, anı, neç kuru görgen bu ayda bu? Bir kuru. Bir kuru. Yaxşı. Benzinde? Aha. Narxı? 9,5 milyon 9,5 milyon kelişiladi. Bozor soru yaptı mı? Ha, soru yaptı. Ha, yaxşı. Telefon numarı sakin? Telefon numarı. 94'lik. 94'lik. 481. 481. 2-18. 2-18. 18-18. Aha. Yangi Nexia 2 so'raganlar uchun marhamat. Kondisioner bor. Gibrid. Sons gibrid. Holat juda ham yaxshi mana ko'rishingiz mumkin. Mashina benzinda. Benzinda. 2013-yil. 2013-yil mana holatini ko'rish. Aka sal qas turasiz. Mashina yutib chiqaryapti. Nömer çıkmasın diyor. Evet, böyle nömer. Nömerden şuna alalım, hiç falan. Böyle. Nömer çıkmasın. Şimdi kakana bizi koyuyoruz. Böyle az. Taşı korunusunu da koyuyoruz. Halatı. Halatı cüdeyim yakış halatı. Balalarda kur, balalarda çıkma yakalı. Manaki halatı. Tak, bagaj. Manaki. Balalar yenge, çüşme gelip. Halı, yenge. Manaki, gülü bulan turup talı çüşme gelip. Kurşunuz mümkün. Manaki. Orqasi ham radnoy germetik turibdi, juda ham yangi holatda. Gaz ko'rmagan, benzinda yurgan hali bu. Mana ko'rishingiz mumkin. Tak. Salonni bir ko'raylik aka. Salon juda ham yaxshi ko'rinishda, mana ko'rishingiz mumkin. Bu luks konditsionerim-a? Luks konditsionerim. Juda ham yaxshi. Lilolim qilingan, mana ko'rishingiz mumkin. Hurmatli tomoshabinlar, poli qo'yilgan. Salonda salafan. Men qizil salonga o'tirsangiz, salonda hidi keladi hali yangi. Salonda hidi keladi hali yangi mashina. Mana Nexia 2, toza Nexia 2 so'raganlar uchun marhamat. Yili 2013, yurgan kilometri 32 ming yurgan mana. Hurmatli YouTube tomoshabinlar, ko'rishingiz mumkin. Hali juda ham yaxshi holatda, yangi hali. Aka buni kraskasi toza. Bolalar buyoqqa qo'yilgan. Mashina tayyor holatda. Holat juda ham yaxshi. Narxi 70. 70 deyapsiz. Bozor so'rayaptimi? 68 so'rayapti. 68 so'rayapti. Yaxshi. Juda ham yaxshi. Bu telefon nomeringiz aka? 93 deb qo'yamiz. Ha, nomerlaring beraveringlar, nomerlar. 88lik. 88lik. 797. 797. 77 17. Hurmatli YouTube tomoshabinlar, telefon qilishingiz mumkin. Sizlar uchun marhamat. Oq Lacetti. Holati juda ham yaxshi holatda, ko'rishingiz mumkin. Holat juda ham yaxshi. Manaki. Oqlasi sal bu yoqda tiqilib qotdi. Ko'rishingiz mumkin, manaki. Holat juda ham yaxshi holatda. Oqlasi etdi. Tak. Buning motori. Motor 1.6, ha, adashmasam. 1.6 motor. Metan qo'yilgan. Metan qo'yilgan. Buni ABS tormozlari bor, mana ABS tormozlarini ko'rishingiz mumkin, mana aka. ABS tormozlari ham bor. Akkumulyator holati yaxshi. Akkumulyator holati yaxshi, almashgan shekilda. Yangi qo'yilgan, ha? Juda ham yaxshi. Bolalar holati ham juda ham yaxshi, 50% yana yurib beradi. Miyaqki balon. Tak, salon. Salonga keladigan bo'lsak, salon mana ikkinchi pozitsiya. Kanalning nomi nima aka? Xurshid Vlogis. Madad Uz va Xurshid Vlogis. Ko'rishingiz mumkin. Tak, salon. Az o'tiramiz. Mana salon ko'rishingiz mumkin. Holati juda ham yaxshi holatda. Chexol qilingan, polik qilingan. Mana chexol polik bor, faqat lilolim qo'yish kerak. Magnetofon qo'yilgan ekan. Monitor qo'yilgan. Holati sal pasaytirib qo'yish kerak, sal pasaytirib qo'yish kerak. Tak. Kilometri. Kilometri 242. Yaxshi. 196 mı? 196 bar. O'ziniki bagaj tochamiz. Yo'q, usmon. Bagaj tochamiz. Holat juda ham yaxshi holatda, mana ko'rishingiz mumkin. Holat a'lo darajada. Bagaj. Bagaj maniki metan bor, 80 talik metan balon. 3-chi pokolenie, ha? Ya 3. Zapaskasi bormi? Mana zapaskasi bor, ko'rishingiz mumkin, holati juda ham yaxshi.
Bolalar mı yakki? Damla bunu. Narxini qancha deyapsiz? 90. 90. Yaxshi. Kelishtiraman. Kraskasi qayerda bor buni? Yo'q. Kraskasi yo'q. Kraska radnoy. Ha, o'zi. Rasxod yo'q, xarajati yo'q. Yo'q. 90 deyapsiz. Ha. Kelishiladi. Bozor so'rayapti. Bozor so'rayapti. Bozor 74 kacha bor. 74 kacha bor. 74 ga kam bor. Hozirroq qo'shsa kelishadi. Kami bor-da hali. Yaxshi. Telefon nomeringiz? 99lik. 145. 18 90. 18 90. Ha, 08 96. Hurmatli tomoshabinlarga telefon qilib, bemalol kelishingiz mumkin. Kraskasi yo'q, radnoy. 186 ming yurgan, ha? 186 ming yurgan. Ha. Ha, 190. Ha, mayli, 2 kurikda grubu gavarit. Yaxshi. Hurmatli tomoshabinlarga telefon qilib, bemalol kelishib olishingiz mumkin.